Bizda unpacking bugun доставка tayim. Bugun ham ey sekin sekin sindir, asta asta sindiraylik jigarim, asta asta. O, ana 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 ana. Umid kuchi yetmayapti nimagadir. Uyliklari qaltirab ketyapti. Italiyaga qo'y qo'y go'sht osh yeyishimiz kerak shekilli. Bu bo'yi baland chiqqanni, ano nima? Ano luxury model. Voy voy kameram obyektivda qiraligini. Luxury model. Luxury model ochamiz, ochamiz asta asta. Ha? Sindirib tashladinglarmi? Mayli, mayli, mayli. Asta asta, asta asta. Yog'och sinsa mayli, lekin холодильник ka shikast yetkazmasin. Уже склад bo'shashni bosh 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 boshladi. Lekin keti uzilmaydi, lekin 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 keti uzilmaydi. Chunki yo'lga chiqdi Xitoydan, таможня ga kirib keladi ertaga. Yoki o'ydi. Luxury model, qora rang, qoraga молочный kombinatsiya qilingan. Uchtasi birda, tepasi -10, -15, -20 склад chasi bo'ladi, ikkita motorli bo'ladi. Eniga 1.5 bo'ladi. Bo'yiga 2.15 bo'ladi. Mana kimga, kimga O'zbekistonni qatiga доставка qilish kerak? Suzuki ketyapti, xudo xohlasa. Bu akamiz keldi. Ketdi, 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 ketyapti. Voy sen. Voy zich bo'lib joylashdi, lekin ha, плотный bo'lib. Qani orqasidagilari? Qanday endi videoga olaman endi? Endi videoga ololmayman-ku men. Endi qiyin. Zich bo'lib joylashdi mana, xudo xohlasa. Bu Andijonga ketdi mana.